Tug'ilgan kundamiz. Ularning haydab olgan. Telegramma? Emas. Oliy ma'lumotli ishlaydigan odamlar bor. Mana shu qizning tug'ilgan kuni. Sizlarni yuzinglar chiqmadi. Qo'rqib chiqarsin degan tug'ilgan kun deydilar. Hozir o'yini olaman. Mana shu qip-qizil kiyingan qiz tug'ilgan kuni bugun. Men opam. Yuraklari bir. Singlimiz, singlimiz. Kelinglar. Opasi kelib olib ketaman. Endi. To'xtama ashada deyapti. Qayerga bergansiz O'g'lim kuyov bolam ashula deyapti. Men anjanga berdim. Anjanga berdim. Ular endi hozir chetga ashada.